Diqqat, shoshilinch xabar. Rossiyaning qaqshatkichi zarbasi natijasida 21 kishi yaralandi. Rossiyadagi vatandoshlarimiz diqqatiga reklama emas, tavsiya bermoqchiman. Agarda siz Rossiyadan turib yaqinlaringizga eng zo'r kursda pul yubormoqchi bo'lsangiz, unda sizlarga TazPay ilovasini tavsiya etaman. TazPay orqali siz Rossiyadan turib yaqinlaringizdan Uzcard'iga, Humo kartasiga, gaz suv svetlariga, telefonlariga va internet provayderlariga eng zo'r kursda pul yuborishingiz mumkin. TazPay ilovasini Play Market va App Store'dan yuklab oling va yaqinlaringizni xursand qiling. Siz ham bir ishlatib ko'ring, hali bizga rahmat aytasiz. Rossiya Zaporojyega bombalar bilan hujum qildi. Rossiya mudofaa vazirligi 4 ta Ukraina droni yo'q qilinganini e'lon qildi. Ukraina janubidagi Zaporojye shahrida 23 sentyabr dushanbaga o'tar kechasi Rossiyaning zarbasi natijasida 21 kishi yaralandi. 13 ta turar joy binosi, 2 ta bolalar bog'chasi va 1 nechta avtomobil zarar ko'rgan deya xabar berdi Ukraina politsiyasi. O'z navbatida Zaporojye oblasti ma'muriyati rahbari Ivan Fedorov Telegramda Rossiya qo'shinlari mintaqada 9 ta havo hujumini amalga oshirganini yozdi. Rossiyaning turli modifikatsiyasidagi 209 ta dronlari Ukrainaning bir nechta oblastlariga hujum qilgan. Ukraina ommaviy axborot vositalarining ta'kidlashicha rus qo'shinlari birinchi marta Zaporojyega qiruvchi samolyotlardan uchirilgan va o'nlab kilometr uzoqlikdagi obyektlarni nishonga olgan boshqariluvchi bombalar bilan hujum qilgan. Yuzlab kilogramm og'irlikdagi bunday bombachalar allaqachon Xarkiv va Ukrainaning boshqa shaharlarida katta vayronagarchiliklarga sabab bo'lgan. Ukraina havo mudofaasi ma'lumotlariga ko'ra, Rossiya Ukraina hududida 4 ta UA ham uchirdi. Ulardan 3 tasi urib tushirilgan. Xerson oblasti harbiy ma'muriyatining Telegram kanalida ma'lum qilishicha, Rossiya qo'shinlari so'nggi 24 soat ichida Xerson oblastidagi 16 ta aholi punktini o'qqa tutgan. Otishma natijasida 1 kishi halok bo'ldi, 7 kishi yaralandi. Ayni vaqtda Rossiya mudofaa vazirligi kecha tunda Rossiya havo hujumidan mudofaa vositalari Ukraina qurolli kuchlarining 4 ta uchuvchisiz uchog'ini Kursk oblastida, yana 4 tasini Belgogradda zararsizlantirgani haqida xabar berdi. Rossiya idorasi ma'lum qilishicha, Kursk oblastidan 130 mingdan ortiq aholi evakuatsiya qilingan. 21 avgust holatiga ko'ra 31 kishi halok bo'lgan va 143 kishi jarohat olgan. O'z navbatida Belgograd oblasti gubernatori Vyacheslav Gladkov Ukraina dronlarining Gubken shahriga hujum qilganini ma'lum qildi. Oqibatda amaldorning so'zlariga ko'ra avtomobillar va 3 ta ko'p qavatli uydagi oynalar shikastlangan.